Assalomu alaykum, azizlar. Men hozir o'ylanib o'ylanib bu videoni qilyapman. To'g'risi, juda ko'p o'yladim, chunki menga juda ko'p savollar berilyapti. Nimaga jim bo'lib qoldingiz, nimaga ko'rinmay qoldingiz, nimaga прямой qilmayapsiz degan savollar bo'lyapti. Hozir, to'g'risi, menda ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. O'sha kuni ham video qilgan bo'lsam, прямой qilgan bo'lsam, to'g'ri, yig'ib bitta savolga javob berish uchun qilgan edim, lekin hozir vaqtim bo'lmayapti. Judayam yugur yugurimiz ko'p, judayam anaqa yoz chizlarimiz boshlangan, qonuniy harakatdamiz. Faqatgina qonuniy harakatda bo'lmay bo'lib turgan anaqada, tenglikda bittagina u bilan emas, men bitta narsaga hozir juda qoyil qoldim. Bu narsani aytib o'tib ketishim kerak, aytmasam bo'lmaydi. To'g'risi, men o'yladimki, bir o'zimni kuchim yetmaydi уже, men anavi qolib ketaman yarim yo'lda. Yolg'iz edim. Bir og'iz bilan aytganda, bir so'z bilan aytganda, men yolg'iz edim. Lekin menga odamlarni duosi birinchi o'rinda juda katta yordam beryapti. Qo'llab quvvatlashlari, SMS yozib meni qo'llashlari, men bilan birgaliklari, har xil bo'xton tuhmatlarga ishonmasdan men bilan birga bo'lishayotgani menga juda katta dalda bo'lgani uchun, o'sha odamlarni duolari bilan yana kuch quvvat yig'dim. Lekin ayni paytda ta'kidlab o'tishim zarur bu narsani. Menga bu narsalarni oxirigacha olib borayotganimda juda katta yordami tegyapti Dalil Uz Javohirni. Rahmat, ukajonim. Men bilan birga yelkama yelka turib, hattoki mendan ham ko'p narsalarni izlab topib harakat qilayotganingizdan juda xursandman. Ilohim, Olloh o'zi sizni panohida asrasin. Ishlaringizga omad, ilohim. Ishni oxirigacha yetkazishingizda, qotillar bor bo'lsa, o'sha yerda haqiqatdan ham qotillik bor, men bunda ikkilanmayman. Qotillar bor bo'lsa, ularni jazolashda, oxirigacha yetkazishingizda menga ko'mak berayotganingiz uchun sizga kattadan katta rahmat aytaman, minnatdorman. Ishlaringizga omad. Shu qatori aytib o'tilmaydigan ismlar bor. Bularni vaqti soati kelganda aytamiz, albatta. O'zbekistonda va Koreyada menga yordam qilayotgan advokatlarimga rahmat. Judayam minnatdorman. Allohim hammalaringni panohida asrasin, Allohim. Dunyo turguncha turinglar shunday yaxshi insonlar. Shularni qatorida xalqim, hattoki не только ayollar, erkaklar menga shunchalik dalda berishyapti. Men bu narsalarni kutmagandim. Hammalaringga rahmat, duo qilib turganlaring uchun, men taraf bo'layotganlaring uchun, menga ishonayotganlaring uchun hammalaringga rahmat. Lekin ayollarni ichida ayrim, bu sanoqli ikkita uchta ayollar, judayam bir qo'pol gaplar gapirildi, judayam bir noto'g'ri gaplar gapirib yuborishdi. Vaqti soat keladi. Judayam oz qoldi. Haqiqat ro'yobga chiqadi. Adolatga erishamiz. Men qizimga ishonaman. Birinchi o'rinda qizimga ishonaman. Har xil negativlar, og'zini to'ldirib gapirayotganlar, hech qachon men sizlarga javob bermayman. Lekin shu narsani bilaman, vaqti soati keladi. Men albatta bu narsalarni sizlarga ko'rsatib beraman. O'sha paytda общий qilib, bitta qilib javob beraman. O'shanda meni javobimni eshitasizlar berayotgan savollaringga. Lekin men hamma joyda qizimga ishonaman. Qizimni yomon bo'lsin deb jo'natmaganman и qizim yomon qiz emas. Men bilaman qizim 10 yil ro'za tutganini, 5 mahal namoz o'qiganini, hammasini bilaman. Bu narsalarni oqlab chiqmayman. Bu tuhmat, bo'xton, har xil rasmlar, har xil videolar, xohlagani xohlagan narsani qo'yib gapirib chiqishga haqqi bor. Hattoki shu narsalarni bilyapman, sezyapman. Ayrim kanallar, hamma emas. Gapimdan ilmoqlab har narsani topolmanglar. Ayrim kanallar pulga sotilayotganini ham bilaman. Avvalasi mani o'rnimga o'zlaringni qo'yib ko'ringlar. Bir narsa gapirishdan oldin. O'zlaringni qo'yib, keyin gapiringlar. Bekorga aytilmaydi, pichoqni avval o'zingga ur, og'rimasa boshqaga ur degan gap bekorga aytilmagan. Agar xato gapirayotgan bo'lsam, uzr. Hamma narsaga oydinlik kiritiladi. Bu judayam oz qoldi. Meni oldimda turgan, yana bir marta aytaman, men bilan tengma teng, hattoki mendan ham ko'proq ish yuritishayotgan Dalil Uz Javohirga, advokatlarimga, ayniqsa Koreyada turib, qo'rqmasdan bizni ishlarimizni olib borayotgan advokatlarimiz, biz hozir, u vaqt soat keladi, hali aytamiz hammasini. Advokatlarimizga juda katta rahmatlar aytamiz, minnatdorchilik bildiraman, o'zimni nomimdan, shaxsan oilam nomidan bildiraman. Qolaversa, xalqimga, vatanimga, shu yerda biz bilan tengma teng duolarda bo'lib, undan tashqari qonun qoida bo'yicha ham, qonunlar bo'yicha ham bizga yordam berayotgan o'zbekistonlik o'zimizni xalqimizga, hammasiga anaqa rahmat aytaman. Biz erishamiz, buni hammasiga erishamiz, adolat chiqadi. Maqsad birovni pastga urish emas, maqsad birovga tuhmat qilish emas. Bu yerda maqsad qizimni haqiqiy kelgan ahvolini ko'rganim uchun uni shu ahvolga solgan odamlarni jazolash, o'sha qotillar aybini bo'yniga olib, davlat tomonidan, qonun tomonidan jazo olishi uchun harakatdamiz. Birovni unday qilib, birovni bunday qilib video qilish yo bo'lmasa bundan layk ishlash, bundan boshqa ishlash emas bizda maqsad. Bizda maqsad adolatni chiqarish. Vaqti keladi, o'sha bizga qarshi chiqqan ayrim ayollar, ayrim kanallar, pulga sotilgan kanallar hammasi uyalib qoladi. O'shanda yana bitta chiroyli gapim bor: xudo xohlasa, ko'rishamiz, gaplashamiz. Oz qoldi, xudo xohlasa, Koreyada ko'rishamiz sizlar bilan.